iqlim o'zgarishi asosida turgan narsa deb atmosferaga karbonat angidrid haddan ziyod ko'p chiqarilayotgani aytilmoqda. Karbonat angidrid 3 atomdan iborat gaz. Uning biri uglerod, ikkitasi kislorod. Karbonat angidrid atmosferaga tabiiy chiqariladi. Odamlar va hayvonlar nafas olganida kislorod yutadilar. Nafas chiqarganlarida karbonat angidrid chiqaradilar. Dov daraxtlar, o'simliklar o'sishi uchun karbonat angidridni yutadilar. Shuningdek, ular sayyoramiz atmosferasi haroratini me'yorda ushlab turishga yordam beradilar. Karbonat angidrid issiqxona shishasiga o'xshaydi. U atmosferaga kirgan quyosh issig'ini saqlab turadi. Agar karbonat angidrid bo'lmaganida, sovuqligidan yerda yashab bo'lmasdi. Biroq dunyomiz juda nozik muvozanatga qurilgan. Insoniyat atmosferaga haddan ziyod ko'p karbonat angidrid chiqaryapti. Atmosferaga qamalgan quyosh issig'ining harorati yanada ko'tarilib ketmoqda. Xo'sh, ortiqcha karbonat angidrid qayerdan kelyapti? GESlar, zavodlar va samolyotlar, avtomobillar va yirik miqyosdagi qishloq xo'jaligi neft, ko'mir va gaz ishlatadi. Ular hammasi uglerodga boy daraxt va hayvonlarning qoldiqlaridir. Bu qazilma boyliklar yuzlab million yil oldin yer ostiga ko'milgan bo'lgan. Ulardan ayrimlari qazilma yoqilg'iga aylangan. Bugun biz ularni yoqqanimizda hamma uglerodlar karbonat angidridga aylanadi. Atrofimizdagi karbonat angidrid kam. Biz nafas olayotgan havoning 0.4%ini tashkil qiladi. Ammo karbonat angidrid darajasi tezlik bilan ko'paymoqda. Va yillar davomida karbonat angidrid miqdori ham ko'payib ketdi. Yerda yashash imkonli bo'lishi uchun chiqarilayotgan karbonat angidrid miqdorini cheklash talab qilinadi. Shuning uchun ham iqlim o'zgarishi bahsi dolzarb mavzuga aylangan.